Hammaga salom, sizlar bilan Eldor Xoldor YouTube'da geldi Rados kanalı. Demek dostlar bugün sizlar bilan kadimi Axskent Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan joyda turibmiz. Bu yerda nimandir topishibdi, o'shani sizlarga ko'rsatamiz. Bu haqida video qilganmiz. Ko'pchilik buni kanalizatsiya deyapti ekan, yo'q. Bu suv quvuri. Vodoprovod uchun. Ha, yugurib chiqdim, videosini qo'yib beramiz. Bundan keyingi holatda Hop, bu yerda o sevishganlar ko'rinyaptimi? Bu yerda ziyorat qilib yurishibdi shunday muqaddas joylarni. O ana shu narsani topishibdi. Mana shuning ichida tarixiy bir ajoyib topilma bor. O'shani videomiz davomida ko'rib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta like bosing, kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Do'stlar, hozir yana bitta narsa, muhim narsa esimdan chiqib qopti. Yaqin bir haftaning ichida Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich mana shu binoga kelishlari kutilmoqda ekan. Balki hozir shunchaki aytgandir, biz buni rasmiy ma'lumot emas, qaysidir ishonchli joydan olmadik, o'sha odamlar aytdi shunaqa deb. Kelishlari kutilyapti dedi. O'shaning uchun bir haftadan keyin bu yerda juda ajoyib video tayyorlaymiz, Xudo xohlasa. Ochilish marosimi ham bo'lib o'tadi. Hozir shunchaki qayta qurish ishlari davom etyapti. Hop. Do'stlar, hozir bu yerda o'sha ko'rinyaptimi yo'qmi? Vodoprovod, sopoldan turba qilishgan vodoprovod suvi olib kelishgan. Bu Koson soygacha boradigan deyishyapti. 15-20 km uzoqlikdagi. 15-20 km uzoqlikda. Hozir narigi tarafdan ko'rsatamiz. Bu yer uy bo'lgan ekan. Mana bu yerda o'chog'i bo'lgan ekan, bu supasi bo'lgan ekan. Xo'p. Bilasizlar, bu yerda vayronalar bo'lgan, zilzila bu vayrona bo'lgan deyiladi. Hozircha mana shu xonani aniqlashibdi. Mana ular endi qanaqa xona aniq bitta to'xtamga kelishmayapti ekan. Xo'p, mana bu yer dush avraz dedi-ku, cho'miladigan joy bo'lgan ekan. Uni bu chuqurga suv tushib ketgan ekan. Bu 10-12 asrlarda qurilgan bo'lsa ham, lekin juda odamlar ozoda va pokiza yashagan deb bemalol aytish mumkin. Xo'p, mana ko'rinayotgan bo'lsa, bu chuqur tualet ekan, juda chuqur, eni juda tordi. E chuqur qanaqa ko'lagan hayronmiz. Boyagi quvurdi ketgan qismi mana bu. Bu qism to'liq oxirigacha ketgan ekan, buni odamlar kirib quvurladi. Uzunligi 1-1.20 bo'lgan ekan. Shikastlanganda kirib o'sha shikastlangan qismini almashtirib chiqqan ekan. Xullas yer ostida yurib ish qilsa bo'lgan ekan. Hop. Yana nima? Mana buni zina deyishyapti. Bu o'sha hozir buni tagida bor, bu yerda bor. Suv quvurini nazorat qilib turish uchun. Boshqa taxmin yo'q hozircha deyishyapti. Suv quvurini nazorati uchun sopol endi tushishga ruxsat berishmayapti bizga. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha olyapmiz. Aytganimizdek, 10 kun, 1 haftaning ichida bu yerga prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovich keladi. O'shanda yana ham chiroyli qilib qo'yishadi va to'liqroq video olishga harakat qilamiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin Sirdaryo va bizning ajoyib shaharchamiz bo'lmish Jamashuy haqida gapirib o'tmoqchiman ozgina. Bu Jamashuy ma'nosi Jamashuy, ya'ni bu chuqurlik bo'lgan oldin. Mana shu taraf qamishzor bo'lgan ekan oldinlari. Mana shu Axskent 12-13 asrdagi binolar hozirga ko'rsatadigan joyimiz. Bundan keyingi joyimiz 12-13 asrlarda Sho'lar qamishzor bo'lgan ekan. Keyinchalik bu botqoqlik, keyin qurib, hozir mana shaharcha, ajoyib shaharcha. Bu Sirdaryo. Biz turgan joy To'raqo'rg'on tumani. Hop, Shahan qishlog'iga kiradimmi? Gulqishloq hududi. Shahan va Gulqishloq o'rtasida. Bu tarafta Terak, Dovdiq, Chordana bor, uyoqlikda bo'lsa, bu tarafta Gultepa, Sho'rsu. Hammasiga salom, oyoqliklarga ham. Endi biz taraflilar bo'lsa deb videoda bu yoqda
Kırçay var, Kalgan Derya degen joylar var, Gigant var, Uyçı. Xullas, mana shunday hamma yoq atrof shahar. Endi bu yog'i daryoni bu yog'iga kelsak, Yulqishloq, Bramatut, Shahand, Axsi degan joy bor. Shunaqa joylar do'stlar. Do'stlar, yana bitta narsa, o'sha turistlar uchun qulaylik maqsadida to nimani pastigacha Axsiga chiqish joyigacha bo'lgan yo'llar maxsus nimalar zinalar qurilib chiqilgan. Hani ko'rib turibsizlar, pastgacha o'sha asfaltni bo'yigacha tushib ketgan. Ya'ni odamlarga qulaylik yaratish maqsadida. Do'stlar, yana bitta qiziq ma'lumot. Zahiriddin Muhammad Boburning otalari mana shunaqa burchaklikdan, ya'ni daryo bu yog'i jar. U qancha ekan, voy voy degan jar. Mana shunaqa joydan kaptar ushlayman deb tushib ketib o'tib qolgan ekanlar. Joylar jannatdan bo'lsa. Shunaqa qiyalik jarlikni oldida bo'lgan ekan. Bu ham bir qo'shimcha ma'lumot. Bu yer Axsikentda o'zi asli nima joyi yo'q. Nima deydi? E'tiborga munosib bo'lmagan joyining o'zi yo'q. Hamma joyda mashinalarda ham qanaqadir binolar bo'lgan, qandaydir eski obidalar bo'ldi. Mana bu g'ishlar ko'rinayotgan bo'lsa. Bu ham bino bo'lgan. Hozir mana shu holatga kelib qo'ygan. Bu yerda kuchli zilzila bo'lgan deydi. Shunda odamlar shaharni tashlab ketgan. Katta shahar bo'lgan. Xo'p, mana bu yerda mana ekskursiya qilishyapti maktab o'quvchilari. Domlasi, aholi ham bor. Bir ikkita bolalar, qizlar ham bor edi, boya yo'qolib qolishdi, hozir qaysidir g'orga kirib ketgan. Taxminan, yana bilmadim. Xullas, mana shunaqa holatlar. Bu juda qiziq joylar. Endi prezidentning o'zlari turizmni rivojlantirish uchun yangi qonun do'stimiz qandaydir bir tarixiy topilmaga qo'ng'ish keldilar. Ha. O'sha davrdan qo'ng'ish. Pishgan emasmikan? Yo'q, yo'q. Qo'ng'ish. Bular pishgan g'ishdan ham foydalangan. O'choqlarda donalab quritgan. Sal bunaqa yuqoroq bo'lgan. Lappak. Lappakroq. Kitobga o'xshaydi xullas. Ha, bu mana standart. Qo'ng'ish. Standartga yaqin. Lekin uzunligi kattaroq ekan. Yo'q, bu bitta bo'lmasa kerak. Yo, ulanib ketgan yoki bitta. Shunaqa. Hozirgi bu yerdagi pishgan g'ishni olib qarasangiz ham bizda uni obechniy razmerda anchagina farq qilgan. Lekin standart holatda ishlashgan o'sha paytda. Qolipda quygan. Так, qolipda quyilgan, ha. Hech butunlarida. Mana haligi bayda hozir ochilishi haligisi bo'ladi-yu. O'shanda hamma g'ish ham bor, hamma yo'q bor. Ko'rsatilmadi to'liq. Tushunarli. Do'stlar, hozir yana bitta narsa, muhim narsa esimdan chiqib qoldi. Yaqin bir haftaning ichida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich mana shu binoga kelishlari kutilmoqda ekan. Balki hozir shunchaki aytgandir, biz buni rasmiy ma'lumot emas, qaysidir ishonchli joydan olmadik, o'sha odamlar aytdi shunaqa deb. Kelishlari kutilyapti dedi. O'shaning uchun bir haftadan keyin bu yerda juda ajoyib video tayyorlaymiz, xudo xohlasa. Ochilish marosimi ham bo'lib o'tadi. Hozir shunchaki qayta qurish ishlari davom etyapti. O'shani eslatib qo'yishda. Короче, juda baland dom bilan pastga qarab endi tepalikka chiqib ketyapmiz. Tepalik 40-50 metr chiqish kerak. Hozir. Voy, juda silliq ekan. Yiqilib tushish ehtimoli yuqori bo'lganligi uchun to'xtamadim. Shunaqa. Qani, ko'rinyaptimi? Ana shu bola. Biznes studio admini. Islomov Sardor.
to'xtab turing. Asket o'zi juda chiroyli joy. Mana ko'rib turibsizlar. Yo to'xtang, bunday qilib olib ketaman. Olmadi. Oldingizmi? Ha, damjala bo'ldi. Nimaga? Do'stlar, mana shu zinalar orqali chiqilyapti hozir. Mana bu joyga. Bu joyning ichida o'sha topilgan muhim tarixiy obidalar saqlanyapti.